Opa singil bu dunyoda bir-birini dardini aritsa, u dunyoda savobidan beradigan yagona insonlar ekan. Opa singil bir-biriga beminnat oqibat qilar ekan. Opasi bor insonga himmat bu dunyo. Singlisi bor insonga izzat bu dunyo. Ham opa, ham singil bersa agar Robbim, shunday baxtli insonga jannat bu dunyo. Ota chinor daraxti kabidir. Mevasi bo'lmasa ham soyasi yetarlidir. Ota yo'ldoshdir. Ota boshqalarga o'xshamaydi. Ota jannatning o'rta eshigidir. Otangizga shu duoni doimiy qilib yuring. Allohim, sen otamni jannatingdan mahrum qilma. Chunki otam meni bu dunyoda hech narsadan mahrum qilmadi. Agar siz otangizni duosi bilan yurayotgan bo'lsangiz, yengilmassiz. Chunki otaning